Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Futbol TV telekanalida yana Futbol TV studiyasi xonadoningiz mehmoni. Tunda doimgidek biz sizlar bilan birgalikda Yevropa Chempionlar Ligasi o'yinlari oldidan demak qiziqarli o'ziga xos tahlili ko'rsatuvni yana e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi ko'rsatuvni demak hamkasblarim Davron Fayziyev hamda Xayrulla Hamidov bilan birgalikda olib boramiz. Bugün ham bizni ajoyib to'qnashuvlar kutyapti. Albatta ko'pchilik e'tibori shubhasiz bugun Camp Nou'ga qaratiladi. Barcelona Inter o'yiniga, lekin shuningdek eslatib o'tamiz, yana bir qiziqarli uchrashuv sizning e'tiboringizga jonli efirda namoyish etiladi. Bu Liverpool va Salzburg to'qnashuvi. Birinchi keling kechagi o'yinlar haqida biroz suhbatlashsak, baribir muxlislar kutishi aniq, chunki endi sharhdagi fikr boshqa, sharhdan keyingi fikr boshqa. Birinchi bo'lib o'sha Realning Brugge'ga qarshi o'yinidagi kutilmagan dramatik o'sha kechgan o'yini haqida Davron aka siz qanday fikrdasiz? Boshda biz o'yindan oldin Real qiyinchiliksiz yutadi deb o'ylagandik, lekin yana o'sha eski muammolar takrorlanganligiga guvoh bo'ldik. Eng avvalo aytish kerak, Brugge bu o'yinga yaxshi tayyorlanibdi. Realning hamma xususiyatini o'rganib chiqqan. Yaxshi qarshi hujumlar tashkil etdi, tezkor futbol ko'rsatdi. Hozirgi kunda bir o'rta miyona klub top jamoa bilan tema-tema o'ynashi yoki ochko olib qo'yishini syurpriziga aylanmayapti. Bu narsaga ko'p bor guvoh bo'lyapmiz. O'tgan yili Tottenhamning finalga chiqishi, Ajaxning yarim finalga chiqishi, bunga o'xshash holatlar ko'rsatib turibdiki, ayni vaqtda birorta klubga qarshi bemalol o'zini haligi kuch nuqtai nazardan yondoshib, shunday yutib qo'yaman deydigan jamoalar katta xato qiladi. Endi Real unday qildi deya olmayman-u, hozirgi o'sha kecha ham mana shu studiyada aytib o'tdik, hozirgi Zidanning hali hamma narsani sozlab olguncha bo'lgan Reali qoqilishi tabiiy deb o'ylayman. Tabiiy holat deb o'ylayman va hozir qoqilayotgani Realga juda katta plus aslida. O'zi Zidan davrida hatto Chempionlar Ligasini yutib yurgan paytida ham Real mavsumning ikkinchi qismini yaxshiroq o'tkazardi. Mavsumning ikkinchi qismida Ronaldo ham yaxshi o'ynardi, Real ham yaxshi o'ynardi. Hozir Ronaldo yo'q, ikkinchi qismida Real yaxshi o'ynab ketsa kerak. Umumiy fikrlarim shu, endi hozir har bitta o'yindagi epizodga to'xtalib o'tmayman, chunki oldinda bizni bugungi o'yinlar kutyapti. Shu umumiy. Realni o'sha ikkinchi taymda baribir sal o'ziga kelganligini ko'rdik, lekin birinchi taymda qo'pol xatolar kuzatildi. O'sha himoyada biz ancha yaxshilandi deb aytib o'tgandik Realning ishlari. O'sha gol o'tkazmayapti. Hattoki 3 ta o'yinda borog'i bitta aniq zarba, lekin antirekord yangilandi kechagi o'yinda. Ya'ni Chempionlar Ligasida shu paytga qadar Real 2 ta o'yinda hech bo'lmaganda bittasini yutgan ekan. Bu safar bitta mag'lubiyat, bitta durang. Ha. O'tgan yilgi mavsumni qo'shadigan bo'lsak, qatorasiga olsak, mag'lubiyatdan tugatgan 1-0 hisobda 2 ta yirik mag'lubiyatdan keyin deyarli mag'lubiyat maqomidagi durang natijaga imzo chekdi. Kechagi suhbatimizda men qoyil qolganim, Davron 3 ta faktorni aytib o'tgan edi. 3 ta futbolchini aytib o'tgan edi. Lukasni, keyin Nachoni hamda darvozabonni. Aynan mana shu 3 ta futbolchini Zidan almashtirgani va almashtirganda ham birinchi bo'limdan keyin to'g'ri xulosa qilib almashtirgani ikkinchi bo'limda Realning jonlanishiga sabab bo'ldi. Eng katta sabab shu. Chunki Kurtua garchi yaxshi darvozabon bo'lsa ham, menimcha kechagi o'yinda ikkinchi bo'limda baribir endi hozir boshqa xabarlar chiqdi, endi tanaffusda mazasi bo'lmagan. Mazasi bo'lmagani, oshqozoni og'rigani bu narsalar balkim to'qib chiqarilgan ham bo'lishi mumkin. Shaxsan men ishonmadim. Bunday vaziyat oshqozon og'rigani ham ta'sir qilgandir, balki birinchi ta'm. Bilmadim, lekin u hayajondan. Hayajondanmi? Bunaqa paytda qandaydir sababni keltirish kerak edi. To'g'ri qilishdi ham deb o'ylayman muxlislar uchun ham. Chunki Kurtuani o'ziga ham zarba bo'lardi-da. Birinchi bo'limdagi muvaffaqiyatsiz o'yini uchun o'zidagi ishonchsizlik tobora ko'payib uni o'rniga tushgan darvozabonni ishonchli o'ynash o'sha bitta muhim pallada adashmasam 1-2 hisobi qayd etilib turgan paytda hali durang bo'lmagandi. Deyarli birga bir vaziyatdan unumli foydalana olishmadi, qaytardi-da. Hali gol o'tkazmadi Ariyolar. Ikkita o'yinda maydonga. Sharhni o'zim ham aytdim. Haligi agar Kurtua bo'lganida balkim qaytarardi-yu, lekin ikkita oddiy gollarni o'tkazib yuborgan posmonga endi ishonch qolmadi degan mazmunda gap gapirgandim. Mana shu 3 futbolchini biz bu yerda tahlil qildik-ku. Endi murabbiylar mutaxassis,
va ular buni jiddiyroq o'rganishgan va o'rganganda ham juda yaxshi o'rganishganini o'yin davomida ko'rdik-da. Asosan chap qanotdan uyushtirilgan hujumlar, keyin Nacho to'g'ri yomon o'yin ko'rsatmadi deb o'ylayman, lekin baribir Nacho uchun emas, o'sha tomonda kreativ futbolchini tushirish kerakligi uchun ham Marselo'ni tushirdi-da va Marselo o'yinni butkul o'zgartirib yubordi. Keyin jarohat ham olibdi Nacho, keyin ma'lum bo'ldi. Boshda ko'pchilik fikri shunday edi. Lekin misol uchun yomon o'yin ko'rsatmadi. O'rta miyona o'yinini ko'rsatdi. Juda ham misol uchun uning qanotida bir inqiroz kuzatilmadi. Asosan chap qanotdan hujumlar tashkil etishdi. Carvajal bilan Vasquez deyarli bir-birini bog'lam ishlamadi deb o'ylayman. Biri oldinga o'tib ketib qolsa, biri orqaga ketyapti, keyin Lucas sanab o'tirdim o'zi birinchi bo'limda xato qilish bo'yicha menimcha rekord qayd etdi. Boshlab qo'yuvdim hazillashib, bu yog'iga davom etib ketdi rostdan kamiga. Bu bilmayman, hayajondan uni ham menimcha birinchi bo'limdan keyin oshqozon og'rigan bo'lsa kerak. Mana shu narsalarni anglagan Klemanga qoyil qolish kerak va mana shu xatolardan to'g'ri xulosa qilgan Zidanga ham qoyil qolish kerak. Birinchi bo'limdan keyin o'yinni o'zgartira oldi. Shuning uchun kecha o'zi aytildi ham, birinchi bo'limdagi Real ikkinchi bo'limdagi Brugge'ga juda ham mos edi. Brugge'ning xatosi ikkinchi bo'limda 0-3ni 2-0 saqlab qolish uchun o'ynadi. 1-0ni saqlab qolsa bo'lardi. 1-0 ajoyib hisobda, 2-0 lekin odamni nima qilishni, odam nima qilishni bilmay qoladi. Hujum qilay desa 2-0 ikki to'p farqi bilan oldinda boryapti. Keyin birinchi golni o'tkazib yuborgandan keyin o'ziga kela olmay qoladi va oxir oqibat ikkinchi ham golni o'tkazadi. Bir paytlar Milan 3-0 hisobida o'yindan chiqib ketib, nima qilishni bilmagan Liverpool bilan. Shuncha 1-0 hisobi qulay edi o'ziga. Endi 2-0 qilib chiqdi va Real ikkinchi bo'limda bari o'zini ko'rsatdi. Natija to'g'ri deb o'ylayman. 2-2 kechagi o'yinga mos edi. Xo'sh, Londondagi o'sha triller haqida qanday fikrdasiz? U yerda biz hattoki Tottenhamni biroz favoritroqdek aytayotgandik, lekin voqealar rivoji tubdan o'zgarib ketdi. Birinchi taymni juda zo'r boshlagandi Tottenham, lekin ikkinchi taymda yo'qolib qoldi. O'sha aytishdi, o'sha matchda va o'sha Twitterda ham aytishdi, qani Real degan bir post chiqarishdi, ko'rdik. Ikkinchi bo'limda menimcha shunga o'xshash tweetni menimcha Tottenham haqida ham chiqarsa bo'lardi. Yo'qolib qoldi jami. Bilmadim, Lewandowski uchrashuvni birinchi bo'limni oxirida gol kiritdi, adashmasam. Ha, tanaffusda 45-chi daqiqada. Shu ruhan ta'sir qildimi deb o'ylayman. Endi hozir sabablarni qidirishimiz mumkin. Lekin ba'zi o'yinlar bo'ladi. Misol uchun Arsenal Manchester United 8-2 bo'lgan, Manchester yutgan. Shu o'yinni eslayman. Ya'ni o'yinga loyiq bo'lmagan natija qayd etiladi. Bavariyani kecha o'sha kurajni ushlab oldi. Deyarli har bir zarbasi golga aylandi va bir futbolchini benefisiga aylanib ketgani har doim ham bo'lavermaydi demoqchiman. Misol uchun yana bir Bavariya bilan Tottenhamni o'ynatib ko'radigan bo'lsa, ishonchim komil, Durainacha qayd etilishi mumkin yoki Tottenham ham yutishi mumkin. Lekin Tottenham baribir Bavariyani hujumkor futboliga rostdan taslim bo'lib qoldimi, qo'lini ko'tardimi, tushunmay qoldim to'g'risi ham. Balkim Bavariya kecha aytganimizdek Kovichga emas, balki Kovich Bavariyaga aylanib, asta-sekin o'sha gigimonligini boshlamoqchiman. Lekin guruh bahslaridagi yirik hisobli natijadan xulosa chiqarish noto'g'ri. Bu birda bo'lib turadigan natija deb o'ylayman. Davron aka, sizcha o'sha Bavariyani biz aytdik, kuchli beshlikka hattoki hali kirgizishga erta deb, o'sha davr almashyapti. Lekin mana bu natijadan keyinchi yoki hali ham shoshmagan ma'qul. Shoshmagan ma'qul. Kecha Tottenham endi bo'ladi-yu shunday omadsiz o'yinlar. Deylik, play-off'da ular bahorda uchrashib qolishsa bu darajaga bormaydi aniq. Ammo bitta o'yin natijasiga ko'ra Bavariya ayni vaqtda Tottenhamdan yaxshiroq tayyor ekan mavsumga. Tottenham o'tgan mavsum ham qiyinchilik bilan kirishgan. O'tgan mavsum yaxshi eslayman, taxminan xuddi shu paytlarda sharhlarda APLda ayniqsa aytgandimki, mana transfer qilmaslikning oqibati, baribir raqobat qilish qiyin, ikkita tarkibsiz degan fikrlarni bildirib yurgandim. Keyin ikkinchi qismida aytishim kerak bo'lganki, mana transfer qilmasdan ham o'ynasa bo'lar ekan. Ya'ni fikr o'zgardi mavsum davomida. Xuddi shu narsani hozir ko'ryapmizki, Tottenham transfer qildi, lekin hali mavsumga to'liq kirishib ketgani yo'q. Men yetarlicha to'xtaldik kechagi o'yinlar haqida. Ani endi esa hozir mana Barselona Inter uchrashuvi haqida suhbatlashgan ayni vaqt yetib kelganligini ko'rsatishmoqda, chunki tarkiblar ham mana hozir e'lon qilinadi.
Barcelona tarkibi bugün Barcelona ve Inter uchrashuvini demak hamkasbimiz Davron Fayziyev sharhlab boradilar. Messi tarkibda degan gap bilan boshlash kerak bu o'yinga anonsni. O'zi belgilab ham qo'yishib ketsa qilib. Jamoa sardori. O'shanga hozir ko'pchilik baribir qiziqayotgani, jarohati bor edi-yu. Tuzalibdi mana asosiy tarkib. Hozir qilmasa bo'lmasdi shuni Valverde. Ko'ryapti Messi. Kim tavakkal qilmayotganmikan? Chunki hali endigina yana jarohatdan qaytdi. Tez tuzalib qolyapti. Ko'ramiz, chap qanotda muammo bor, o'sha Firpo ham jarohat oldi, Albada hali tiklanish jarayoni davom etyapti va Semedu o'ng qanot himoyachisini endi chap qanotda o'ynatdi. Mana shu Firpo yoqdi menga. Yaxshi o'ynayapti, yaxshi kirishib ketdi. O'ylaymanki, yaqin orada bu mavsum bo'lmasa ham Alba bilan jiddiy raqobat qilsa kerak. Ha, Firpo birinchi o'yinda ko'p qoralangan, lekin keyingi o'yinda gol ham urdi, lekin oxirgi o'yinlarda zo'r o'ynadi. Birdan o'zgarish. Sizlarga o'zgarishni amalga oshirdim. Barselona tarkibini mana endi to'liq tanishtirib o'tishingiz rasmlari bilan. Darvozada demak kutilgandek Ter Stegen, markaziy himoyada Langley hamda Pique, qanotlarda Semedo hamda Sergio Roberto, yarim himoyada Busquets, Artur De Jong, hujumda esa o'sha biz kutgan trio harakat qiladi. Griezmann, Suarez va Messi. Eng optimal tarkib bitta o'sha chap qanotni inobatga olmagan. Xuddi Realga o'xshabdi-da, chap qanoti degan muammo haqida kecha gapirgandik va buni Conte inobatga olsa kerak. Murabbiylar bahsi baribir. Conte'da endi yo'qotish. Lukaku yo'q. Qolganlar joyida. Buning oqibatida lekin Sanchez o'zining sobiq jamoasiga qarshi o'ynash imkoniyatiga ega bo'lyapti. Asosiy tarkibda tush. Endi Sanchez mavsum boshida umuman o'ynamadi. 5'te oyun adaşmasam. Umuman maydonga tushgani yok. Oxirgi turda faqat. Oxirgi turda tushdi. Qizil oldi. Qizil oldi, chiqib ketdi. Xullas bilmadim. Zo'r o'ynashi ham mumkin. Camp Nou bo'lgani uchun bir qanaqadir eslab yubor. O'yinni tashlab qo'yishi ham mumkin. Lekin tarkiblar o'rtasida katta tafovut bor endi turgan yo'q. Hozir Barselona tarkibini ko'rib turib, kecha Real hamda Brugge jamoalar o'rtasidagi chalik tafovutni ko'rayotgandek, mana to'g'ri bir ikkita faqatgina o'sha murabbiy faktori katta sahnaga chiqishi mumkin. Conte nima qilishni biladi Barselona bilan kechayotgan o'yinda, ammo Messi bor joyda taktikalar ishlamaydi. Shunga qiyin bo'lsa kerak. Endi shu joyda juda unchalik tafovut yo'q degan bo'lardim. Chunki bu yerda Godin bor. Yerda Brozovic Italiya seriyasining hozir eng zo'r yarim himoyachilaridan biri statistika bo'yicha har holda eng yaxshi o'tkazayotgan mavsumni Sensini ham qayd etgan. Sensi kashfiyot juda büyük emas. Juda tortyapsan. Lekin himoyasi baribir kuchli deb o'ylayman. Chunki nafaqat Godin, balki Skriniar ham va De Vrij ham hozirda o'sha Italiya seriyasida birinchisini yo'qotmay. Italiya seriyasida birinchi o'rinda borayotgan jamoa albatta kuchsiz bo'lmaydi. Biroz majoz ishlatdim. Yana bir faktor bo'yinga ta'sir o'tkazadimi? Shuni haqida so'ramoqchi edim. Mana Barselonani bo'yindan keyin Sevillaga qarshi bahs markaziy o'yin kutyapti. Inter esa Juventusga qarshi o'yin. Bir necha kundan keyin, aniqroq 3 kundan keyin ta'sir o'tkazishi mumkinmi bu o'yinlar? Yo'q. Sizningcha yo'q. Endi hozir menimcha ikki murabbiyni ham xayolda Chempionlar Ligasi bo'lsa kerak. Keyin o'ylashadi. Interda ko'proq aksiya emasmikan o'sha? Yo'q, hozir qanday o'ylaydi Nou Campda birinchi uchrashuvda durang natija qayd etgan klub kim bilan? Slavia bilan. Hozir durang natija bilan qaytsa ham Inter uchun foyda, to'g'rimi? Katta natija bo'ladi. Chunki misol uchun uyida bir narsa qilib olishi mumkin. Har holda ikkinchi o'rinni qo'lga kiritishi aniqroq bo'ladi. Bunday paytda menimcha Juventusni o'ylamagan ham ma'qul, o'ylamasa ham kerak Conte. Valverde esa Chempionlar Ligasi turgan paytda umuman Primeroni xayolga ham keltirmaydi. Shuning uchun barchani xayoli shu o'yinga qaratilgan. Valverde hozir juda katta tanqid ostida. Camp Nou'da Interni YouTube sal bo'lsa ham ishonchini tiklashi mumkin. O'ylashimcha hatto Valverde uchun yanada bir hal qiluvchi ahamiyatga ega bu uchrashuv. Deylik, bugun agar Inter sensatsiya qilib yutib ishonchli harakat qilsa, Valverdening o'sha o'rindig'i yanada qattiq qimillab qo'ysa kerak. Shuning uchun ham Barsa uchun bu Barsa uchun plus Valverde uchun hayot mamot o'yini bo'ladi.
bu oyunda en şahsi fikrim baribir sal zerikarliroq o'yin ko'rsatishga harakat qilsa kerak deb o'ylayapman. Tempni iloji boricha pasaytirib Inter. Inter mi? Chunki Inter safarda o'ynayapti, baribir ikkinchi raqamli jamoa bo'lib o'ynasa kerak. Conte uchun endi birinchi mavsumlar yaxshi o'tadi-yu, bilamiz, lekin baribir bu o'yinda hali tavakkal qilmasa kerak deb o'ylayapman. Siz qanday fikrdasiz? Milliy chempionatlardagi mavsumlar yaxshi o'tadi, Chempionlar Ligasidagi emas. To'g'ri bu ham. Juventus bilan Chelsea bilan chempion bo'lgan, lekin xalqaro maydonda. Endi agar siz aytayotgandek tempni tushirishni niyat qilsa, o'sha 2010-yilgi yarim finalni tomosha qilib olish kerak. Mourinho qanday tempni tushira olgani, o'sha Barselona bilan tempni qanday tushirgani va uchburg hisobida g'alaba qozongani, bu futbol o'sha kuni boshqa bosqichga chiqqan edi. O'zida edi. 0-1 hisobda yutqazgan yarim finalda va keyin Inter Bavariyani finalda yutgan edi. O'sha o'yinda yengsa bo'ldi edi-da. Misol uchun Barselonani 10-yilgi Barselonani yengish bu fantastika edi. O'zi Barselona 2008-2009-yillar butkul boshqa futboldan kirib keldi-yu, o'sha futbolga qarshi bir bo'lakcha qarshilik ko'rsatish birdaniga juda ham qiyin edi. Mourinho'ni narxini oshirib yuborgan va Mourinho'ni metrga chiqargan o'yinlardan biri o'sha deb o'ylayman. Chunki tarkib ham e'tibor bersangiz, o'shanda to'g'ri yaxshi futbolchilar ham bor edi-yu, Barselonaning tarkibidan Barselonani butun jamoa bo'lib o'ynaydigan tarkibdan kuchsiz edi baribir. Adashmasam 80 20 ham chiqib ketgan birinchi bo'limdan keyin to'p nazorati. Umuman to'psiz o'ynab turib Barselonaga qarshilik ko'rsata olgandi va gollar urib kelgan. Finalda lekin ishonchli harakat qilgan. O'sha o'yinni ko'rsa va bugungi Barselona o'sha paytda o'ynagan 3 ta futbolchi bor adashmasam, hozir tarkibda Pique, Busquets hamda Messi bor. Boshqalar ketgan. Interda hech kim yo'qdi. O'sha davrda Zanettilar o'ynayverardi. Mourinho ham yo'q hozir. Mana shundan kelib chiqib, faqatgina o'sha o'ta Italiya himoyasi italyancha futbol himoya namoyish etibgina qarshilik ko'rsatishi mumkin. Lekin hozirgi Inter Barselona bilan qarshi hujumda ham o'ynashga tayyor. Barselonani ko'ryapti, zaif tomonlari bor. Milliy chempionatda ham o'tkazib yuboryapti. Hozir Barselona 2010-yil darajasida emas. Olishimiz kerak. Shuning uchun bittagina quruq o'yin o'tkazdi, adashmasam. Ochiqroq futbol ham bo'lsa ajablanmayman. Juda endi tempni tushirib, juda ham qo'rqishga asosi yo'q deb o'ylayman Inter. Milliy chempionatda birinchi o'rinda borayotgan klub. Birinchi turdagi o'sha mag'lubiyat keyinchalik guruhdagi vaziyatga qanchalik ta'sir o'tkazishi mumkin? Slaviyani biroz mensimasdan o'ynagani, o'sha keyingi bir necha kundan keyin Milan derbisi kutib turganligi uchun tavakkal qilmaslikka qaror qilding. Conte o'shanda ochko yo'qotdi, ko'rdik. Bu keyinchalik ta'sir o'tkazib qolishi mumkinmi? Borussiyaga bog'ladi. Borussiya sal antiqa o'yinlari bor-ku. Birda fantastik o'yin ko'rsatib, eski Liverpulga o'xshaydi. Bari klubdan qolib ketgan xarakter bor shekilli. O'zim men bu guruhda Inter bilan Barselona chiqsa kerak deb o'ylayapman. Hozirgi imkoniyatdan kelib chiqib, Borussiya Interdan yomon emas, lekin barcha o'yinlarni muvaffaqiyatli qozonadigan xarakterga emas, eng o'lim guruhi deb atalayotgan ushbu guruhda ko'p ehtimol Borussiya qurboniga aylansa kerak. Va shuning uchun ham bugungi o'yin shu guruh bahslarining eng yaxshi o'yini bo'lishi bilan birgalikda ushbu guruhning ham eng yaxshi o'yini bo'lsa kerak. O'sha Chelsea'da ishlab yurgan paytda o'yinni reklama qilib ketdim boyadan. Chelsea'da ishlab yurgan paytda Conte Barselona bilan to'qnash kelgandi va o'shanda kuchi yetmagandi. O'sha o'yinga o'xshash o'yin ham bo'lib qolishi mumkinmi? Endi unda lekin gollar ko'proq bo'lgan. Balki o'sha xatoni takrorlamaslik uchun tavakkal qilmas. Conte o'sha Chelsea'dagi o'yini bilan Interdagi o'yinini balki esga olardi demoqchi. Endi bo'lishi mumkin, baribir murabbiyning imzosi o'zgarmaydi. Ammo u paytdagi tarkibi umuman boshqa edi, boshqa xususiyatlarga ega bo'lgan futbolchilar. Kontega baribir Italiya mosroq, to'g'ri Angliyada chempion bo'ldi-yu, lekin Angliyada doimiy ravishda o'sha yangi uslublar topishi, yangicha bir g'oyalar o'ylab topishi majbur. Har mavsumda bir o'zini ham yangilab borish kerak, jamoasini ham. Italiyada tinchgina o'sha bitta tarkib bilan 4-5 yil o'ynash mumkin. Futbolchilar bir 40 gacha o'ynashadi, yetakchilar. Juda katta o'zgarish, o'sha konservativlikning
yaqqol namoyishi deyishimiz mumkin Italiya seriyasini. Shuning uchun ham bu yerda Inter bilan Conte Chempionlar Ligasida imkoniyat ko'proq Chelsea bilan bo'lgan imkoniyatiga nisbatan demoqchiman. Demak, yani bir necha daqiqalardan so'ng ushbu o'yin boshlanadi. Ana endi e'tiborimizni ikkinchi uchrashuv haqida ham uchrashuvga ham qaratsak bo'ladi. Liverpool va Salzburg to'qnashuvi. Liverpool Salzburg o'rtasidagi tafovut. Endi Barcelona Inter o'rtasidagi tafovut chalay bormi? Endi birinchi turda Salzburg ajoyib natija qayd etgandan keyin va Liverpool mag'lubiyat alamini totib ko'rgandan keyin o'yinning narxi oshib ketdi hozir. Siz o'yiningizni tafovut tafovut qanchalikligini hech kim bilmayotgani endi men maribir o'yinga tayyorgarlik ko'rib ma'lumotlarni o'qish asnosida e'tibor berdim. Deyarli kuzatardim. Misol uchun bir o'yin bo'ladi. Yaqinda Manchester United Arsenal o'rtasidagi o'yin. Misol uchun 3 ta 4 ta saytlar taxmin bildiradi-ku, o'zi mashhur saytlar. Ana shularning barchasi deyarli bir xil narsa yozgan edi. E'tibor berdim. Kecha ham bir xil narsa yozishgan. Bugun juda ham har xilda. Chunki Salzburgning o'sha Genk bilan ko'rsatgan o'yini, ayniqsa birinchi bo'lim, fantastik birinchi bo'limi, bir yosh yigitni xohlaganini qilib tashlagani maydonda. Va Liverpoolning Napoli'da Napoli'ga endi qarshilik ko'rsata olmadi. Ochiq ko'rdik-ku, endi kuchi yetmadimi yoki o'zi Neapolga borganda Liverpool boshqacha Liverpool bo'lib qoladimi har doim? Bu narsani ko'p kuzatganmiz. Imkoniyatini tenglashtirib qo'yyapti-yu, ammo menimcha baribir Davron aytib o'tgandek, farq juda ham katta. Chunki endi Liverpool xato qilishga haqqi yo'q. Buni ustiga kecha o'zidan oldingi Chempionlar Ligasi sohibi aynan undan olgan-ku Liverpool Ligasi sohibi aynan undan olgan-ku Liverpool kubokni. Real raqibni mensimaslik yoki e'tiborsizlik bilan o'ynash naqadar fojiali ketishini ko'rsatib berdi. Kecha repetitsiya bo'ldi Liverpool uchun va Liverpool bugun hech qanday xato yo'l qo'ymaydi deb o'ylayman o'yinning dastlabki daqiqalarida. Buning ustiga Anfieldda 100%lik natija qayd etib kelyapti. Salzburg uyida yaxshi o'ynaydi, o'ynasa ham. Va buning ustiga bari Avstriya jamoasi. Shuning uchun gollar shousi amalga oshirilsa ham ajablanmayman. Tarkibdan ham o'sha sizning taxminingiz to'g'ri ekanligini ko'rishimiz mumkin. Eng optimal tarkib tanlangan bugungi uchrashuvga Klopp tomonidan o'sha triodan hech kimni olib qo'ygani yo'q. Garchi oldinda Leicesterga qarshi qiyin o'yin kutayotgan bo'lsa-da Liverpoolni. O'zi Liverpoolda qiziq holatda mana hozir Hasanning aytib o'tgani ramziy ma'noga egada. Hamma birinchi bo'lib uchlikka qaraydi. Mane, Firmino, Salah bo'lsa, Liverpool optimal tarkib bilan o'ynar ekan bugun deymiz. Hech kim Fabinho o'ynarmikan, Keita o'ynarmikan, Wijnaldum o'ynarmikan yoki boshqasi tushib qolarmikan demaydi. O'ng qanot himoyasida deylik, Trent Alexander'ni tushirarmikan yoki bo'lmasa Joe Gomez'ni tushirarmikan degan narsani o'ylamaydi ham hatto. Uchlik bormi? Bo'ldi, optimal tarkib. Chunki himoyada bitta yigitni turishi kifoya qilyapti-da hozir Liverpoolga. Ikkita bo'ldi, Matip ham o'sdi. Matip bugun o'ynamaydi. Ya'ni umuman aytmoqchiman, umuman olganda Matip o'sdiki, o'sha darajaga yetib bordi deyarli. Hozir bugun o'ynamasligi katta yo'qotish. Men o'ylaymanki, Matip shu juda Virgil van Dijk bo'lmasa ham, unga juda yaqinlashdi. Oldi, noma'lum edi u asosiy himoyachimi yo'qmi? Hozir 100% asosiy. Gomes qanotda ham, siz aytganingizdek, Robertson va Alexander Arnold tushyapti. Demak, jiddiy e'tibor qaratyapti klub baribir o'yinga. Optimal emas Matipsiz baribir nazarimda. Endi mana bu tarkibga qarshi shu tarkib bilan o'ynasa menimcha optimal desa bo'ladi. Hozir tanishtiring. Buni faqatgina o'yin davomida tanishtiramiz. Huang He Chan degan o'yinchisi bor, masalan, osiyolik deyishimiz mumkin. Va endi bugun men o'qiganimda 5 ta himoyachi bilan o'ynashi taxmin qilingan edi. Bu yerda 4 ta himoyachi ko'rsatilyapti. Menimcha 8 ta himoyachi o'ynasa kerak uchrashuvning dastlabki daqiqalarida. Lekin Salzburg ko'pincha hujumkor o'yin baribir taklif etadi. Himoyada o'ynay olmaydi, chunki Yevropa ligasidagi ko'p o'yinlarni sharhlab keldim. Baribir hujumga o'tib ketaveradi. O'sha aybi, ya'ni mana shu xususiyati Liverpoolga juda qo'l kelib qolsa kerak deb o'ylayapman. Albatta, albatta. Misol uchun kecha Bryugeni
asosiy xususiyati himoyadan yaxshi chiqishida, himoyada yaxshi turishi. Bar 2-0 payti, 1-0 payti himoyada zo'r ishladi-da Real. Real o'zi birinchi bo'limdan norozi bo'lyapti, aslida nima qilish kerak bo'lsa futbolchilar qildi, faqat zarbalar noaniq ketdi. O'sha o'yinning qisqacha sharhini agar ko'rib chiqadigan bo'lsa, birinchi bo'limdagi xavfli vaziyatlar va ikkinchi bo'limdagi xavfli vaziyatlar bir xil bo'ldi. Soni. Faqat aniq zarbalar bo'lmadi, shijoat bo'lmadi. Shuni hisobiga Real gol ura olmadi, lekin 12 ta vaziyat bo'ldi. 12 ta zarba bo'ldi. 3 tasi to'g'ri ketgan, qolgani darvozani yonidan ketgan. Demoqchimanki, yaxshi himoyalanadigan klublar, boya aytib o'tganingizdek, Realga, Liverpulga qarshi o'yinlarda asqotadi uslub. Salzburg murabbiyi ham hozir endi bilib turibdi kim bilan o'ynayotganini. O'zini o'zi qatl qilgisi kelmasa kerak, hozir baribir asosiy e'tibor himoyaga qaratadi. Va himoyadan qarshi hujumga chiqayotgan paytda ham qiyindi, chunki mana qanotdagi himoyachilarni aytdinglar hozir Van Dijkni turganligi, misol uchun ayni kuni Liverpulni Sheffield bilan o'ynadimi? Sheffield bilan o'yinda bir o'zi qanday tozalayapti, hayron qolyapman. Van Dijk. Keyin Adrian ham hamma joyda paydo bo'lyapti. Keyin 14 ta ikkinchi qavatdagi kurashda 12 tasida muvaffaqiyatga erishgan. Bu rostdan ham endi hozir Messi hamda Ronaldoga taqqoslamanglar buni deyishyapti-yu. Aslida agar Van Dijkni o'zini alohida ko'rib chiqadigan bo'lsa, insoflari bo'lsa, aytishlari kerak, ushbu futbolchi umuman boshqacha klass ko'rsatyapti. Bugungi zamonaviy himoyachilar ichida Ramosni maqtashadi, Ramos gol uradi borib. Mana shunisi bilan e'tiborli, lekin to'g'ri xarizmasi boshqacha va bitta o'zi himoyada qolib ketsa. Lekin Van Dijkda misol uchun o'sha narsani bir hali publikaga o'ynamasdan, xotirjam o'z vazifam deb qilayotganligi ham bilinib turibdi-da. Gol ham urib turadi. Gol ham urib turadi, xudoga Ramosga qiyoslagan bo'lsa. Endi Ramosdagi xarizma silish haddan tashqari. O'zi shu so'zni ishlatayotganda ruscha so'z keladi-da odam xayoliga. Aytmoqchiman, Salzburgga bugun achinamiz. Agar Salzburgga achinmoqchi bo'lganlar, ushbu uchrashuvni ko'rishlari mumkin. Bari asosiy bahs Barselona Inter. Brugge motivatsiya berishi mumkin Salzburgga misolda. Yo'lda yigitlar agar o'zini bosh homiysini iste'mol qilib, agar maydonga tushib o'zgarishmasa, boshqa variant qolmayapti. Bir paytlar Edgar Davids boshlab bergan. Hozir ruxsat bormi-kim bunday? Boshqacharoq niqoblar chiqqan-ku. Menimcha yechib chiqsa kerak o'yinni. Mashg'ulot paytida taqiqlanmaydi. Endi agar o'ynali bo'lmasam, shunaqa shartlari bor edi, adashmasam. O'ynali bo'lmasa unda yo'q, sinmaydiganmi, materialdan qilinganlari bordi. O'sha bir o'qigandek bo'luvdim. Chunki baribir yakka kurashlarda ko'ziga kirib ketishi mumkin. Undan ko'ra o'ynatmagan ma'qulroq. Shu birinchi turda hat-trick qayd etgan futbolchi menimcha zaxirada qoldirilgan. Holmanddi-da, adashmasam. Yo'q, tushirmagan, balki zaxiradan tushirib, keyin o'yinni kuchaytirmoqchi mumkin. Yo'q, u qaydnomada bor. Keyingi o'yin zaxirada. Zaxirada. Keyingi o'yinda u yaxshi o'yin ko'rsata olmagan Avstriya chempionatida. Turay natija qayd etgan. Unchalik ish yurishmagan o'yin davomida. O'zi shunaqa bo'ladi-ku, bitta furor ko'taradi. Har bir jamoa, masalan, grand jamoalargina Chempionlar Ligasida ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Masalan, Bavariya ertaga bemalol Bundesligada yana yirik hisobda g'alaba qozonaverishi mumkin. O'rganib qolgan bunaqa natijalar. Lekin Salzburg yoki boshqa o'rtamiyona klublar, Chempionlar Ligasidagi o'rtamiyona jamoalar, zaifroq jamoalar ajoyib o'yin ko'rsatib yuborishdi. Buni eyforiyasi bilan 2-3 hafta yurishadi turgan gap. Shu narsa sodir bo'lgan va o'sha futbolchida ham, yosh futbolchida ham shu narsa sodir bo'lgan shekilli, shunaqa o'qiganlar va u Liverpul bilan uchrashuvning dastlabki daqiqalarida maydonga tushmaganining o'ziyoq Salzburg bosh murabbiyi asosiy e'tiborni himoyaga qaratayotganini ko'rsatadi. Balkim ikkinchi bo'limda as qotib qolar, agar birinchi bo'limda Liverpulning shiddatli hujumlariga dosh bersa Salzburg, ikkinchi bo'limda butkul boshqacha uslubda. Keyin ikkinchi bo'limda tanaffusdan chiqib kelingandan keyin klub ham tuzata olmaydi jamoani. Agar 0-0 bo'lib tursa. Asosiy masala birinchi bo'limda hal etiladi. Bu guruhda lekin baribir hali Salzburg o'z uyida bo'ladigan o'yinlarda menimcha amallab play-offga chiqish uchun harakat qilib ko'rsa bo'ladi deb o'ylayapman. To'g'ri, endi baribir Napoli, Liverpool favorit u yerda. Yaqqol, lekin syurprizlar qilib qo'yishi mumkin bu jamoa o'z muxlislari qarshisida.
Doğru. Mesela Neapel'e borganda kutilmaganda yutib qo'yish mumkindir yoki durangacha qaytish mumkindir. Lekin men Enfield'da qilish kerakdi shu ishini. Agar uyida 100% natija qayd etganda ham, uyida zo'r o'ynaganda ham, hali uyida u Genkni yutdi. Farqi bor-ku, Napoli hamda Liverpool agar uning uyiga boradigan bo'lsa, u Avstriya ekan deb turib, bu uyida yaxshi o'ynaydigan jamoa deb qarab o'tirishmaydi. Shu yigitlar borishadi ba. Uyida ham qiyin bo'ladi, Napoli hamda Liverpool bilan bo'ladigan o'yinlar. Qiyin bu guruhdan chiqish. Lekin 3-chi o'rinni olish uchun unda yaxshi imkoniyat bor. Bu uchrashuvdan keyin Leicester City'ga qarshi o'yin ham qancha qiziqarli o'tsa kerak ichki chempionatda, chunki Leicester ham 3-chi o'rinda boryapti, ko'ryapmiz. Qaysi marhalada yana bitta mas'uliyatli o'yin kutib turibdi oldinda Liverpoolni, lekin endi hozir zaxirasi xuddi City'nikiga o'xshab anchagina kengayib qoldi. Liverpoolda ham va klub menimcha u yerda endi sal biroz bo'lsa-da rotatsiya qilsa kerak. Avstriyada esa bilamiz, Gigimon ayni paytda Red Bull Salzburg ketma-ket 8 yoki 9 mavsumdan beri yutib kelyapti. Adashmasam. O'sha yozilgan taxminlarda bir narsaga e'tibor beruvdim. Ular Liverpoolning 2-chi tarkib maydonga tushadi deb taxmin bildirgan. Bir nashrdan ko'rdim-da. Nima uchun? Liverpool asosiy e'tiborini baribir Premier Ligaga qaratyapti. Garchi birinchi turda yutqazib qo'ygan bo'lsa-ham Chempionlar Ligasi Salzburgning 2-chi tarkibi ham yoki hali uchlikdan bir ikkitasiga dam berib turib, Leicesterga asosiy e'tiborni qaratadi degan taxmin bildirishgan. Hozir gapimizdan keyin esimga tushib qoldi. Agar bu tarkib demak Chempionlar Ligasiga ham e'tibor qaratyapti-da, 2-chi turda yutqazib qo'yish bu bo'ldi, bu yog'iga qiynaladi Liverpool. Hatto durang natija ham qiynab qo'yishi mumkin, chunki Salzburg hazillashmayapti baribir ham. Birinchi turda yaxshi natija qayd etgani hisobiga. Demakki Leicester bilan menimcha rotatsiya juda ham rotatsiyaga qo'l urmaydi. Leicester bilan qiyin bo'ladi o'yin. Bundan ko'ra Leicester bilan qiyinroq, chunki bugungi kundagi Rodgersning Leicesteri taxminimcha endi Ranierining Leicesteridan kuchliroqdek nazarimda. Chunki u paytda vaziyat boshqa edi, aniqini gaplashdik-ku bu masalada. Agar hozir ikkalasini o'ynatib ko'rish imkoniyati bo'lganda bir qiziq hodisa bo'lishi mumkin edi. O'sha paytdan faqatgina Vardy bilan Schmeichel kecha oxirgi turda o'ynadi. Qolgan futbolchilar yangi futbolchilar maydonga tushganini o'zi 3 yilda Leicester juda yaxshi ishlar olib borganini ko'rsatadi. Chempion bo'ldi, baribir sochilib yo'q bo'lib ketadi deyishdi-ku. Ammo baribir to'g'ri murabbiylar kelgani davomidan Ranieri ketgandan keyin va hozir eng to'g'ri murabbiyga topshirilganidan Leicester yaxshigina jang taklif etadi. Bu o'yindan xorigan mana bu yulduzlar Leicesterga imkoniyatni boy berib qo'ysa ham ajablanmayman. Birinchi qoqilish Leicester bilan ham bo'ladimi deb o'ylayapman. Agar rotatsiya qilsa undan ham battar holga tushadi. Yana bitta savolni o'rtaga tashlagan bo'lardim. Bu o'yinda ko'proq gol uriladimi yoki Camp Nou'da? Endi ikkalasida ham gol uradigan jamoalar bor. Bu o'yinda imkoniyat ko'proq bo'lsa kerak baribir. Chunki tafovut baribir juda katta. Boya hazillashdik-ku. Ammo bugungi kundagi Inter Italiya seriyasi yetakchisi to'g'ri Camp Nou'da o'ynagan taqdirda ham, tarkibda farq bo'lgan taqdirda ham o'zida ishonch bor. Conte kelgandan beri Inter ishonch bilan o'ynayapti. Mana bu uchrashuvda esa bir qandaydir sensatsiya deb qabul qilinadi agar ochko olsa Salzburg baribir. Men qilsa ham qarshisida Chempionlar Ligasi g'olibi va o'sha tempda ketayotgan, hali ham o'sha chempionlik tempida ketyapti Liverpool. Birgina o'yinni hisoblamaganda. O'sha chempionlik tempida ham o'tgan mavsum bitta o'yinni yirik hisobda yutqazib turib, baribir yog'iga ham chempionlik tempida ketgan. Tushundingiz, qaysi o'yin nazarda tutayotganimni. Xullas, aytmoqchimanki, bu uchrashuvda gollar ko'proq urilsa kerak va katta ehtimol bilan bitta jamoa nargisiga qaraganda ko'proq ursa kerak. Sizning o'yiningizda demak intriga kamroq demoqchilar bu gapni. Gol ko'proq. Menimcha men hozir xonaga kirib turib o'yinni boshlagan paytim 1-0 bilan boshlasam kerak. To'g'ri, baribir birinchi taymning o'zidayoq iloji boricha vaziyatni hisobni hal etib olishga, o'yin taqdirini hal etib olishga harakat qilsa kerak Liverpool. Shundan keyin o'sha triodan balki ikkitasi yoki kerak 3-tasini ham zaxiraga olib. Balki endi bu variant to'g'riroq bo'ladi. Ammo o'sha birinchi bo'limda gol ura olmasa Liverpoolda bor-ku shunaqa kasal. Lekin City'da bo'ldi kecha. Adashmasam 10ga yaqin vaziyat gol. Juda ko'p grand jamoalarda bo'ladi. Realni kecha uchrashuv dastlabki daqiqalarida gol o'tkazib yuborganini
hisobga olmasak o'zi baribir birinchi bo'lib gol urish uchun tashlandi, to'g'rimi? O'yinni boshida. O'tkazib yubordi endi, shunaqa bo'lib qoldi. Ya o'sha o'ng qanotdan Karvaxal yo'q edi umuman qayerda edi. Xullas, birinchi bo'limda gol o'tkazib yubormasa, ikkinchi bo'lim menimcha dahshatli bo'ladi. Demek ki bizga ajratilgan vaqt ham o'z yakuniga yetib kelyapti. Yana birozdan so'ng Futbol TV hamda UzReport TV telekanallarda aynan mana shu ikkita uchrashuvni siz jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hamkasblarimiz, demak, Xayrulla Hamidov hamda Davron Fayziyevlar ushbu bahslarni sizlar bilan birgalikda kuzatib borishadi. Futbol TV studiyasiga ajratilgan vaqt esa aynan mana shu palada o'z nihoyasiga yetib keldi. Sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Nasib qilsa ertaga endi umuman ikkinchi tur o'yinlarining tahliliy ko'rsatuvini Futbol TV studiyasida amalga oshiramiz. Ungacha esa ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.